Встречаем Ферганская. Qanasan, tayyormisan? Nafasingni ol, mana ro'parada yiqitadigan sani qafasimda kutaman baki. Qarasanmi, to'poloni yengib o'taman, ishonasan qala ko'p bo'lgan taki. Sarosima parosima qilmaganga marosima, lekin sani bugun yiqitish bu marosimi. Ko'cha ko'chadagilarni qafasga solib edi Hasan Husan zarbayi. To'solmaysan, xalaqit berolmaysan, zarbamdan turolmaysan. Gap beraman, zarbalaring orasidan o'taman, hali beri g'alabani sanamasam, pulim yo'q, udarim yanchib o'tib ketadi, turib aytaman, mana turishini bil. Sani sindirdim. Balki keldi vaqtlar, do'stlarni bosib o'tib qatlab, barcha kuchni sarflab, erishamiz, bizda bordir maqsad. Bu Farg'ona, bu Kirguli, ko'chani o'rganib zo'rini yorgan, просто emas, rostdan o'rnini olgan, raqibdan so'ra nimalardir noligan. Ko'ramiz chidolasanmi ko'chani shamoliga. Ko'rsada dard, bo'lmasada hamdard, но ради принципа kuchida qolish shart. Понтоваться qilish bizga to'g'ri emas. Честь uchun kurash bu noto'g'ri emas. Beshanu bilishim eshitsin tanib, kuch berganda hit eshitsin tanib. Hech kimga повод ini bermas bilgani, Amir Temurni qayta tirilgani, bilgani jilgan, bilmagani singan. O'zligini sinamoqchi bo'lganlari tingan. Yelkama yelka doim turilgan. Bu imperiya bir yillab qurilgan. Qanasan, tayyormisan? Nafasingni ol, mana ro'parada yiqitadigan sani qafasimda kutaman baki. Qilaman to'poloni yengib o'taman, ishonasan qala ko'p bo'lgan taki. Sarosima parosima qilmaganga marosima, lekin sani bugun yiqitish bu marosimi. Ko'cha ko'chadagilarni qafasga solib edi Hasan Husan zarbayi. Balki keldi vaqtlar, do'stlarni bosib o'tib qatlab, barcha kuchni sarflab, erishamiz, bizda bordir maqsad. Mana bordir hal qiluvchi zarba, zarbamdan qilganda tavba. Keyingisi kim raqibga navbat? Buni dedi hal qiluvchi zarba. Tuni kuni kuni tun zo'riqtiradi bu zalni, ishlamish o'kizgan sana точно buzar rejani tuz, baribir ham bu safar sani kelmagan bu omadingdan umidingni uzaman. Soyam bilan chang soyam, ahvoli tang, моргать qilmaydi ko'z, raqib solsa chang. Kech qolding bo'lishga tengimga, xush kelibsan mani ringimga.